Assalomu alaykum. Dunyodagi eng katta oyna bilan qoplangan bino Maraya Kuzgi konsert zali bo'lib, u Saudi Arabistoni Al-Ula cho'li hududida joylashgan. Mazkur noodatiy bino 2020-yilgi Guinnessning rekordlar kitobiga dunyodagi eng katta oyna bilan qoplangan bino nomi ostida kirgan. Maraya konsert zali Saudi Arabistoni Al-Hijr arxeolog hududidan 22 kilometr uzoqlikda joylashgan bo'lib, UNESCO'ning jahon merosi ro'yxatiga kiritilgan obyektdir. Qirol hukumati 2017-yilda mazkur hududda e'tiborni kuchaytirgan va maxsus Al-Ula qurolli komissiyasi tashkillashtirilgandan keyin bu mintaqada katta o'zgarishlar ro'y bergan. 2018-yilning dekabr oyida rasman ochilgan Maraya konsert zali ana shunday o'zgarishlardan biri edi. Inshootning umumiy sig'imi 1600 dan ortiq kishini tashkil etadi. Inshoot Milandagi Geoforma studiyasi tomonidan qisqa vaqt ichida loyihalashtirilgan bo'lib, u yerda madaniy tadbirlar, badiiy dasturlar va musiqiy chiqishlar amalga oshiriladi. Binoning tashqi ko'rinishi atrofdagi cho'lning sarob effektini beradi. Ushbu ma'lumotlarimiz shulardan iborat edi. Videoga like bosib, kanalga obuna bo'lishni unutmang. Xayr, salomat bo'ling.